Assalomu alaykum, avtoshaharga xush kelibsizlar. Sog'omamizlar o'rtoqlar. Takamiz gaz 52 sotaman deyaptilar. Mana ko'ringlar holatini, samosval ekan, mana dokumentlari samosvalga qilingan. Holati zo'r deyaptilar. Ko'ringlar, qiziqinglar. Mana o'zlari juda chiroyli qilib egalari tushuntirib berishdi. Mana marhamat, tomosha qiling, ko'ringlar, xarid qilinglar. Mana mazag'ir levani qilyaptilar o'rtoqlar. Baho bering, ko'ring, xarid qiling, telefon qiling, telefon raqamlar mana pastda. Assalomu alaykum, guruhdagilar. Mana shu gaz 52 mashina samosval sotamiz. Holati yaxshi, yurib turgan mashina. Samosval kuzuklari, saman konteyner kuzuk qilingan. Silindr 53 silindr qo'yilgan, resurslari dabavishni qilib qo'shilgan. Xudo xohlasa motor 4 ta gaz baloni bor. Turishi uni balonlari xudo xohlasa mana hamma yo'q ishlaydi. Yurib turgan mashina o'zimiz ishga mahallada EDB'de Apple'ga sotgan mashina o'qalar. Yili 80-yil. Yürüp durgan mashina kabinalari ham yaxshi holatda. Mana salonlari, hozir mashina kapotini ochamiz. Mana razatkasi, mashinadan hammasini qilingan. Mashinadan ko'tariladi, mashinadan tushadi. Mana yürüp durgan holat, mana saloni, motor ichlari, mana ichlari ham butun yürüp durup da ama yok o joyda akıllı elektronika kıpılga teknoloji topka yürüdüğün kılıp elektronika kılınga balonları 220 uzun radno balonları yürüdüğün gaz zatlı mosta resorları kuş bölgemiz bunu zatlı mosları daha olası narkı 3.5 milyon telefon nomerlar 90 050 06 28. Qaytaraman 06 28 90 o'qalar. Xudo xolasa inshaalloh yurib turgan Namanganda, Namangan viloyatida Qo'rg'onchi degan joyda. Mashinaning adresi yana bir marta qaytaraman 90 050 06 28 telefon raqamli. Yili 80-yil. Yurib turgan mashina bexijolat. Dokumenti ham samosval qilib qo'yilgan. Oldinroq eski texpasportda bo'lgan. Eski texpasportda bilasizlar, ochiladigan texpasport bo'lgan. Hozir nasab aniga yangi plastikka o'xshagandan chiqqan. Yaxshi eski qilib qo'yilgan. Yaqinda buni men 2 yilcha oldim, 1 yilcha bo'ldi. Buni biz tepasini nasab qilganmiz, kuzovini samosval qilib. Oldin bartovi mashina bo'lgan, kuzovi bartovi bo'lgan. Dokumenti samosvalga qildirilgan. Yo, oldin qilinmagan bo'lgan. Xudo xolasa inshaalloh ash nomerlarga telefon qilaverasizlar, murojaat qilaverasizlar, sotamiz. Narxi 3.5 ming so'm kami bor.